assalomu alaykum alar uchun serialning ashaddiy muxlislari men sizlarga yana kinoning eng qiziqarli voqealarini aytib o'tishni boshlayman sizlar esa shunchaki like va obuna tugmachalarini bosib qo'ying doradan so'ng o'qituvchi dora biror do'stingni tanla deydi do'ra susenni tanlaydi susen asta o'rnidan turadida oynaning qarshisiga boradi u tik turgancha oynaga qaraydi va birdaniga kadirning vafoti yodiga tushib ketadi u hammasini bir bir eslaydi kadirning avariya bo'lgan holatini uning qanday qilib vafot etganini so'ng susem o'ziga o'zi men yomon qizni ko'ryapman qo'rqoqni ko'ryapman barcha haqiqatni bilsada hammasi yomon bo'lishidan qo'rqib aytolmayotgan sevgilisining akasining qotili kim ekanligini bilib turib aytmayotgan qizni ko'ryapman deydi uning bu xayollarini o'qituvchining susen degan ovozi to'sib yuboradi susem nima ko'rayotganingni bizga ham aytarsan deydi shunda susem asta o'ziga kelib oladi va menmi men, men biroz ko'ngli og'risa da yana kulib ketadigan qizni ko'ryapman deydi so'ng susinning ko'zi oynaning narigi tarafida turgan kanga tushadi urxan suvga yangi jo'mrak qo'yarkan mana mana oz qoldi deydi so'ng ana endi hammasi bo'ldi deydi song, suvni ochib ko'radi hammasi joyida ishlaydi boyagi ayol juda ham xursandman sizdan mamnun bo'ldim qancha tashakkur aytsam ham kam deydi qarang kechirasiz ismingizni ham so'ramabman deydi ha ha men man, deydi o'rxan men gunulman deydi qo'lini uzatgancha gunul so'ng o'rxan qoining qo'lidan hijolat bilan kiyimlariga artgancha tanishganimdan xursandman deydi so'ng gunul xonim yordamchisini tanishtiradi bo'lsa esa ey lul deydi ha juda ham mamnunman deydi o'rxan tanishganidan shundan so'ng qarang siz bizni deb kiyimlaringiz ho'l bo'ldi kiyimlaringiz ham yirtildi deydi ha hijolat bo'lmang o'zi eski edi deydi urxan so'ng ular bilan xayrlashib chiqib ketadi o'rxanning ortidan gunul havas bilan qarab qoladi da qanday yaxshi insona super men super deydi so'ng yordamchisiga qani darrov endi ishlarimizni bajarib olaylik deydi yordamchisiga orxan ishga qaytadi va darrov kiyimlarini yechib yana ishga kirishadi shu vaqt eshikdan shingul kirib qoladi u o'rxanning kiyimi yirtilganini ko'radi va hayron qoladi "Ya, ko'ylagingga nima qildi orxan deydi ha jo'mrak buzilgan edi o'shani to'g'rilab beraman deganimda de ilinib qoldi va yirtildi deydi qani hech kim ko'rmasdan darrov alishtirib ol al deydi shingul nima deb hayron bo'ladi urxan men bu yerda yigirma yildan beri yashayman kimdan uyalaman a kimdan uyalaman bu mahalladagilardanmi deydi shundan so'ng xo'sh nima qilib yuribsan o'zing men senga ovqat olib keldim deydi shingul shunda ha men yaxshi ko'rgan ovqatimi deydi yo'q bilasanmi u ko'katlarni yudim, lekin loylari ketmadi va boshqa taom olib keldim qovoqdan taom oldim uni ham yaxshi ko'rasan-ku?" deydi o'rxanning bu ovqatni nomini eshitib jahli chiqadi va ha mayli mayli shu yerga qo'ygindaborer deydi so'ng shingul ha men telefon magaziniga kiraman g'ilof olishim kerak shundan keyin Akif akibearnikiga borib tozalashim kerak deydi o'rxan esa mayli charchama deb uni kuzatib qo'yadi shingul do'konga keladi va g'iloflaringdan ber deydi, Öx, deydi. Son, dey satucu, de bir g'ilofni do'konchi ko'rsatadi eh bu juda ham qop qoraku ochiqroq rangidan bergin deydi shundan so'ng shingul biroz noliganday bo'ladi shunda sotuvchi yo'q endi xavotir olmasangiz ham bo'ladi tayfun og'a orqangizda turibdi u sizlarni qo'llab yuboradi deydi nima kim u tayfun deydi ha Umerning boshlig'ida dedi. umir o'shalar bilan ishlayaptiku u odamlar qarz beradi va foizga qaytarib oladi deydi aslida tayfun og'a unchalik ham yomon odam emas lekin uning qarzini bermasa yomon qiladi deydi yo'q yo'q sen adashmayapsanmi deydi hayron bo'lgan chingul aslo adashmayapman ertalab umir kelgan edi so'ng tayfun og'aning odamlari kelishdi umirga bizning odamimiz deb gapirishdi deydi shundan so'ng mayli o'zi nima uchun kelgan edingiz deydi sotuvchi meni g'ilof uchun shundan so'ng shingil o'ziga yoqqan g'ulofni sotib oladi ayla va nebahat chiroyli go'zal tabiat qo'ynida suhbatlashib o'tirishadi shunda ayla boya sud zalida akini sevaman deding rostmi dedi. shunda nebaxat ha to'g'risini aytsam u mening 20 yillik erim farzandlarimning otasi uni yaxshi ko'raman 20 yil ichida men undan boshqasiga na qaradim na bildim na sevoldim dedi. lekin uni hozir kechirib yuboradigan darajada sevmayman Zotdan u kechirim so'rab ham kelmayapti kelmayaptiku dedi. ayla bo'ldi bu mavzuni yopamiz biz bu haqda gaplashgani kelmadik ku yerlarni qara qanday chiroyli deydi ekan ortida o'tirgan sevishganlarni ko'rib hammaga hayron bo'lib qaraydi barcha juft juft bo'lib o'tiribdi kulishib bir birlariga mehr berib shularni ko'rgan nebaha juda ham xafa bo'lib ketadi u yarim hazil yarim achinish bilan bilasanmi men hech ham ortga qaragim ke kelmayapti u yerga qarasam xafa bo'lib ketyapman deydi nega nima bo'ldi deydi ayla hayron bo'lgancha qarama qarama qaramadedi ayla asta ortga qaraydida nima bor ekan men hech narsa ko'rmayapman deydi qara bu yerga hamma juft jufti bilan kelibdi biz esa yolg'izmiz ikkimiz ham yolg'iz keldik deydi bizning esa juftimiz yo'q deydi ham kuladi ham yig'lab yuboray deb mening mana bu yerlarim og'riyapti ichlarim og'rib ketyapti deydi yig'lagilarim kelyapti deydi ayla yo xudoyim nebahat zeriktirib yubording deydi mana qara o'rdaklar ham hattoki bu yerda juft juft bo'lib turibdi shunda ayla nebahatga bo'ldi endi nebahat biz bu yerga dam olgani kelganmiz kimdir jufti bilan keladi har kim o'zi xohlagan odami bilan bilanda deydi shundan so'ng bizning ortimizda tog'dek o'g'illarimiz turibdi farzandlarimiz bor masalaning boshqa tarafiga ham deydi hali bizning bu kunlarimiz oldinda deydi shunda ha bolalarim deganingga men dorukka telefon qilib aytishim esimdan chiqib qolibdi bola xavotir olayotgandir deydi da qo'l telefonini qo'liga oladi so'ng u dorukga qo'ng'iroq qiladi onajon xayrli bo'lsin deb tabriklasam bo'ladimi deydi yo'q deydi hayat hakam bizga yana bir oy muhlat berdi deydi nega tinchlikmi nima bo'ldi deydi bilmadim keyin borganimda tushuntirib beraman bilasanmi biz ayla bilan bir juda ham chiroyli joyga kelib dam olayotgan edik havosi ham juda ham toza bu yerning mehmonxonasi bor ekan buguncha shu yerda qolaman senga muammo tug'dirmaydimi deydi yo'q yo'q oyijon yaxshi dam oling deydi shundan so'ng mayli jonim seni yaxshi ko'raman deydi nebaxat o'g'lini erkalab doruk esa onasining dam olayotganidan barcha muammolarni esdan chiqarishdan xursand bo'ladi nebaxat haykallarga qaragancha mana qara hattoki shu haykallar ham juft dedi so'ng ko'zi yolg'iz turgan haykalga tushadi mana bunisi esa yolg'iz ekan bunisi bizmiz deydi dorug telefonni o'chirgach biroz o'ylanib qoladi ha oyijon bugun uyga kelmayman deng deydi so'ng asta asyaning oldiga boradi ha dorug tinchlikmi deydi asya ha bilasanmi bugun birga dars qilsak menikida deydi sizlarnikidami deb hayron bo'ladi asiya ha menikida deydi bilasanmi men oyingdan biroz xijolat bo'laman deydi shunda durug ha bilaman bugun oyim uyda yo'qlar boshqa yerda qolar ekanlar shuning uchun ham seni taklif qilyapman soat yettida biznikiga borsang birgalikda dars tayyorlaymiz faqatgina xizmatchi va men, men bo'laman uyda deydi limonad ichamiz va bir nimalar tayyorlaymiz deydi shunchalik dars qilishni xohlayotgan ekansan kutubxonada tayyorlasak chi deydi asiya xijolat bo'lganday nimaga endi kan chaqirganda biznikiga borgan eding o'sha vaqtda men juda ham xafa bo'lgan edim ana endi esa men chaqirsam sen ham kelasan dedi. o'zim so'ng seni uyingga eltib qo'yaman mashinada deb aytadi shunda asiya ha mayli men roziman boraman dedi. Doruk bundan juda ham xursand bo'lib ketadi oh asiyam meni kiga mehmonga boradi asiyam deydi bo'ldi duruk baqirma jinni bo'ldingmi deydi asiya ha jinni bo'ldim sening ishqingda jinni bo'ldim deydi qani kim bilmaydi meni seni sevishimni hamma biladi buni deydi so'ng ular birgalikda kulishgancha xonaga kirib ketishadi hurmatli kanalim kuzatuvchilari men yana o'z odatimga sodiq qolgan holda sizlarga kinoning keyingi ki kelajakda bo'lib o'tadigan voqealarni aytib o'tmoqchiman faqat iltimos bularni adashtirib yubormang hozir aytadiganlarim keyingi anchadan so'ng kelajakda bo'lib o'tadigan voqealar xabaringiz bor oldingi videoda va kanvasi o'rtasida o'zaro tortishuv bo'ladi va ular tepa qavatdan pastga ag'anab ketishlari haqida aytgan edim kaning ahvoli juda ham og'ir u tez yordam mashinasida ketar ekan otasiga tinmay iltijo qiladi dada dada meni yaxshi ko'rdingizmi dada meni hech yaxshi ko'rdingizmi deb so'raydi akifes yig'lagancha albatta albatta o'g'lim nima deganing men seni yaxshi ko'rdim hattoki senga jonimni ham berishga tayyor edim deydi shu yaqin kunlarda ota bola va aka uka o'rtasida ancha muncha iliqlik paydo bo'lgan ular kanni haqiqiy oila a'zolaridek qabul qilishgan edi hattoki akiv kanni qonuniy o'g'il qilib ham rasmiylashtirgan edi afsuski ularning bu baxtiyor ollari fursati qisqagina bo'ldi kaning ahvoli juda og'ir keyingi qismlarda men sizlarga kanning hayotda tirik qoladimi yoki vafot etadimi shu haqida ma'lumot berib o'taman sizlar esa shunchaki kinoga like va obuna tugmachalarini bosib qo'ysangiz kifoya albatta qo'ng'iroqcha tugmachasini ham bosing chunki keyingi videolarimiz chop etilishi bilan sizlarga xabar borib tushadi hurmatli kanalim kuzatuvchilari yana shuni mamnuniyat bilan aytmoqchimanki mening qo'yayotgan videolarimdagi promotorlar soni ancha muncha yuqorilab bormoqda obunachilarimni esa ko'payayotgani meni kun sayin quvontiryapti shuning uchun men sizlarga o'z reklamalarimni ham taklif qilmoqchiman mahsulotlaringizning reklamasini bitta videoda yigirma besh ming so'mga reklama qilishim mumkin e'tibor bering bitta videoda chiqariladigan reklama uchun yigirma besh ming so'm bu juda ham arzon va sifatli reklama bo'ladi ma'lumot uchun 93 raqamli 594 yuz to'qson raqamli telegramlarga ham murojaat qilishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat sizlar bilan laylo mahmudova bo'ldi keyingi videolarimizni albatta kuzatish yodingizdan chiqmasin